Assalamu alaikum aziz dostlar, aziz obunachi. Ushbu videoni ko'rishdan oldin bir dona like tugmasini hamda kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Aziz dostlar, O'zbekistonda mana issiq kunlarim boshlanib ketdi. Xudo xohlasa, metan zapravkalari ba'zi bir joylarda ishladi degan videolar kelmoqda, lekin bu ishlayotganligi bizni bilishimizcha o'sha davlat korxonalariga ma'lum bir vaqtda, muayyan bir vaqtda berilayotgan zapravkalardan olingan videolar deb hisoblaymiz. Xudo xohlasa endi ishlab qolish ehtimoli katta. Mana bu Turkiyadan kelgan bu yigitni gaplariga e'tibor qiling. Hazil tariqa bir gaplarni gapiribdi. O'zingiz kommentariyada fikringizni qoldirishingiz mumkin. O'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat hammaga. Arkadaşlar, sivet yok. Gaz yok, su yok, arabaya koyacak benzin yok, kimde hata, kimde günah, bilmeymen, bilmeymen.